Elif, supermarketda sen eng yaxshi ko'radigan narsang nima u? Сырок. Сырок, esa сырок larni обзор etamizmi bugun? Давай esa. Xo'p, bizada сырок larni shu Musaffo brendidan shuning сырок larimiz bor. Narxi 5000 so'm. Buni har xili narsa bor, mevalisi bor. Клубника deysizlarmi, gilos deysizlarmi, hammasidan bor. Bundan tashqari bunda Top brendidan shuni mozi, buni ichida moz irisga o'xshab ketadimi? Shuning davadalar ekanlar. Men yeb ko'rmaganman, lekin yeb ko'raman. İçinde iki tane bo'ladi. Xo'p, buni ichida ikki dona bo'laman Ay, ekan. ikki, kстати. Ikki. O, buni ichida ikki dona bo'ladi ekan. Necha so'm dedingiz buni? Necha so'm dedingiz buni? 6500 so'm ekan, ikki dona bo'ladi, nega yaxshi. Dummozda davadalar, lekin sen o'zing qaysi сырок ni yaxshi ko'rasan? Mana eng yoqadigani ishi dummoz aloq olmalisi bor. Keyin buni qoralisi bor, qoralisi qolmabdi. Muso brendidan, ha? 4000 so'm bu. Bundan 4000 bilaman. so'm, ha? Har kun ikki Muso dona olib brendidan. Xo'p. Sizlar ham сырок yeb turasizlarmi? Qaysi сырок ni ko'proq yeysizlar, yozib ketamiz.